Assalomu alaykum, hurmatli taqdimot ko'rsatuvi muxlislari. O'zbekiston janubiy viloyatlarida ekologik holat va uni barqarorlashtirish shartlari 20-asr oxiri 21-asr boshlarida deb nomlangan mavzumiz taqdimotini boshlaymiz. Mavzumiz 3-ta bobdan iborat. 1-bob janubiy hududlarda ekologik holatning buzilishi va unga sabab bo'lgan omillar. 2-bob O'zbekistonning janubiy hududlarida ekologik holat buzilishining salbiy oqibatlari. 3-bob mustaqillik davrida O'zbekistonda ekologik holatni barqarorlashtirish masalalari foydalanilgan adabiyotlar qismidan iborat. Bugungi kunda dunyoning ko'plab xalqaro tashkilotlari, jumladan Birlashgan Millatlar tashkilotining atrof muhitni muhofaza qilish dasturi UNEP, taraqqiyot dasturi, sanoat rivojlanish bo'yicha komissiyasi UNIDO, Tinch okeani va Osiyo mintaqasi uchun iqtisodiy va ijtimoiy komissiyasi ESCATO, atrof muhit muhofazasi yuzasidan keng faoliyat olib bormoqda. Bundan tashqari, Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniya, Buyuk Britaniya, Fransiya, Niderlandiya, Janubiy Koreya, Yaponiya kabi davlatlar ham global ekologik muammolarni hal qilish bo'yicha o'zining dasturlarini ishlab chiqmoqda. Yangi O'zbekiston sharoitida inson qadrini ulug'lash maqsadida amalga oshirilayotgan islohotlar tarkibiy qismida ham ekologik vaziyatni barqarorlashtirish bilan bog'liq qator amaliy tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi ham aholi salomatligi va genofondiga ziyon yetkaziladigan mavjud ekologik muammolarni bartaraf etish, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish, shahar va tumanlarda ekologik ahvolni yaxshilash, yashil maydon umummilliy dasturini shakllantirish biz bundan bilamizki, bugungi kunda yangi O'zbekistonning oldiga qo'ygan birinchi maqsadi bo'lib hisoblanadi. Mana hozir biz slaytimizda ko'rib turgan mana bu rasmga e'tiborni qaratamiz. Aynan bu rasmda shunaqangi bir jarayonlar ko'rsatilganki, aynan bu yerda demak unutmangki, ona tabiatimizni asrab avaylash insoniyat butun dunyo xalqlari qo'lida turibdi. Demak unutmangki, butun dunyo xalqlari insoniyat tabiatni asrab avaylaylik. Muammoning o'rganish darajasi. Mavzuni yoritish jarayonimizda xizmat qilgan adabiyotlarni tarixshunoslik nuqtai nazardan biz 3 guruhga bo'lib o'rgandik. Aynan 1-chi guruh adabiyotlari bo'lib, Sovet mafkurasi hukmronligi sharoitida yaratilgan bo'lib, bu davrda sanoat va qishloq xo'jaligi intensiv ishlab chiqarishning joriy etilishi, ayniqsa mintaqada paxtachilikni rivojlantirish, uning istiqbollari bilan bog'liq jarayonlar ancha burtira bayon qilingan. Mavjud muammolar, ayniqsa ekologik muammolar yuzasidan deyarli fikr bildirilmagan. Ushbu tadqiqotlar doirasida bizning o'sha olimlarimiz ham o'z tadqiqotlarini olib borgan. Mana shunday olimlarimizdan Alimov, Qodirov, Tojiboyev, Mavlonov hamda Oxunovlarning tadqiqotlarini kiritishimiz mumkin. 2-guruh adabiyotlarini biz aynan o'sha mustaqillik yillarida nashr etilgan tadqiqotlarni o'z ichiga oladi. Aynan mustaqillik yillarida o'rganilayotgan mavzu bilan bog'liq bo'lgan barcha o'sha tadqiqot ishlarida Sovet hukumatining xalq xo'jaligini boshqarish borasidagi ma'muriy buyruqbozlik siyosati, uning oqibatlari tahlil qilingan. Shu jumladan mintaqada yuzaga kelgan ekologik tang holatlar ham keng tahlil etib berilganligini ko'rishimiz mumkin. Ushbu guruh adabiyotlariga aynan biz Mehmonov, Yo'ldoshev, Razzoqov, Oblomuradov, Qamariddinova, Umurzoqova, Siddiqov, Toshkinboy, Bardayev, Bobo Jonova, Yunusova, Abdullayev, Davlatov, Rahimova hamda Yakubovalarning tadqiqotlarini kiritishimiz mumkin. Aynan bu tadqiqotchilarimiz o'zining mana shu tadqiqotlarida barcha mana shu bugungi kundagi o'sha O'zbekiston Respublikasidagi ekologik muammolarni taqdimot asosida tatbiq etib berganligini ko'rishimiz mumkin. Mustaqillik yillarida ekolog olimlarimiz tomonidan ham O'zbekistonda aynan ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish, xususan atrof muhit muhofazasi, ekologiya va aholi salomatligini saqlash bilan bog'liq bo'lgan muammolarni bartaraf etish uchun olimlarimiz ham o'zining adabiyotlarini yozib qoldirganligi va o'sha adabiyotlarida aynan biz bugungi kundagi o'sha O'zbekistondagi ekologik muammolar haqida fikr yuritganligini aytishimiz mumkin. Aynan biz mana shunday ommabop adabiyot
davlatlardan bo'lgan, bugungi kungacha biz o'sha olimlarimiz, yoshlarimizga o'sha tavsiya etgan adabiyotlardan Baratovning, Otaboyevning, Shodemetovning, Qurbonyozovning, Xolmumenovning, Azizov, Ergashev, Tlavov va Murodovlarning yozgan adabiyotlarini aytib o'tishimiz mumkin. O'zbekistonning janubiy viloyatlarining ekologik vaziyat, ekologik muammolar va ularning oqibatlari yuzasidan qator tadqiqotlarni amalga oshirganligi. Ana shunday tadqiqotlar qatorida esa Xolmurodovning, Xuramovning, Zokirovlarning asarlarini ham kiritishimiz mumkin. Uchinchi guruh adabiyotlarini biz xorij adabiyotlari deb atadik. Aynan xorij adabiyotlarida tadqiq etilayotgan muammolar bilan bog'liq xorijlik tadqiqotchilarimizning asarlarini keltirib o'tishimiz mumkin. Bularga biz masalan Redshiftning, Boringning, Tyurmanning, Herrarining, Mesklinning, Rossakning, Sporning va boshqalarning tadqiqotlarini ham aytib o'tishimiz mumkin. Bunday olib qaraganimizda bugungi kunda aynan chet ellik olimlarimiz ham O'zbekistonning janubiy hududlarida ekologik muammolar, uning kelib chiqish sabablari hamda ijtimoiy oqibatlari alohida tadqiqot obyekti sifatida mustaqil tadqiqot tarzida o'rganilgan emasligini aytib o'tishimiz mumkin. Shuning uchun ham men o'zimning mana shu O'zbekiston janubiy hududlarida ekologik holat va uni barqarorlashtirish shartlari 20 asr oxiri 21 asr boshlari deb nomlangan mana shu mavzumda aynan O'zbekiston janubiy hududlari misolida ekologik muammolarni kelib chiqish sabablari va ularning yechimi haqidagi fikrlarimni bayon etmoqchiman. Tadqiqotning asosiy vazifalari haqida gaplashamiz. Tadqiqotning asosiy maqsadi bor. Tadqiqotning asosiy maqsadi shundan iboratki, O'zbekiston janubiy hududlarida ekologik holatni bartaraf etish tadqiqotning asosiy maqsadi bo'lib sanaladi. Tadqiqotning asosiy vazifalari: Sovet hukumatining ma'muriy buyruqbozlik siyosatining respublika ijtimoiy iqtisodiy hayotida ko'rsatgan ta'siri va ekologik muvozanat masalasidagi siyosatning bir tomonlama xarakterini ochib berishdan iborat. Paxta yakka hokimligi sharoitida respublika agrar tizimi amalga oshirilgan intensivlash va kimyolashtirish bilan bog'liq tadbirlarning atrof muhit musaffoligi va aholi salomatligiga ko'rsatgan salbiy ta'sirini janubiy hududlar misolida ochib berishdan iborat. O'zbekistonning janubiy hududlarida ekologik holat buzilishlarining sug'orish tizimi va tuproq unumdorligi bilan bog'liq muammolarni janubiy hududlar misolida ochib berishdan iborat. Mustaqillik yillarida O'zbekistonning ekologik siyosatining mohiyati hamda ekologik vaziyatni barqarorlashtirish bilan bog'liq masalalarning mazmuni va mohiyatini ko'rsatib berishdan iboratdir. Respublikada ekologik holatni barqarorlashtirish borasida amalga oshirilayotgan tadbirlar va ularning natijalarini respublikaning janubiy hududlari misolida tahlil qilish asosiy vazifalardan biri bo'lib sanaladi. Tadqiqotning ilmiy yangiligi: Sovet hukumatı davrida respublika iqtisodiyotining bir tomonlama rivojlanishi va agrar sohada paxta yakka hokimligining o'rnatilishi oqibatida janubiy viloyatlarda ekologik muvozanat buzilib, bioxilma-xillikka jiddiy ekologik zarar yetkazganligi. Bug'doyning 6, arpaning 2, qovunning 8, tarvuzning 3 xil navlarini yo'qolganligini aniq ma'lumotlar asosida, dalillar asosida isbotlab berilganlik bo'lib sanaladi. 20. asrning 80-yillarida ekologik og'ir vaziyat tufayli janubiy hududlarda bolalar va onalar kasalligini ko'paylagan. Nafaqat kasallikning ko'payganligi, shuni bilan birgalikda onalar va bolalarning o'limining ko'payganligi. Respublikada onalar va bolalarning o'limi bo'yicha janubiy hududlar 3-chi o'rinda turganligi faktlar asosida isbotlab berilgan. Dissertatsiya mavzumining 1-chi bobida janubiy hududlarda ekologik holatning buzilishi va unga sabab bo'lgan omillar. Sovet hukumatining ekologik muvozanat masalasida bir tomonlama yuritgan siyosati. Sovet hukumatining markazlashgan iqtisodiy tizimining milliy respublikalar iqtisodiyotiga ko'rsatgan salbiy ta'siri, ma'muriy buyruqbozlik tamoyillari asosida faoliyat yuritgan markazning direktiv organlarining joylardagi shart-sharoitni inobatga olmasdan qabul qilgan qarorlari hamda O'zbekiston paxta yakka hokimligining o'rnatilishining salbiy oqibatlari, ekologik muvozanatning buzilishi bilan bog'liq jarayonlar tashkil etilgan. Sovet davrida iqtisodiyot bir tomonlama markazlashgan bo'lib, tabiatni asrash bilan bog'liq chora-tadbirlar uchun ajratilgan mablag'lar asosan
fondlar orqali amalga oshirlar edi. Qoldiq fondlar deb nomlanardi bu fondlarning nomi. Chunki deganda bu hammasi o'sha vaqtda sovet tuzumi orqali faqat bular iqtisodiy sohaga yo'naltirilgan edi. Bizning esa o'sha tadbirlarni o'tkazishimiz uchun esa mana shu qoldiq fondlar orqali amalga oshirilgan. Sovet hukumatı atrof muhitni asrash, ekologik vaziyatni sog'lomlashtirishga ajratilgan mablag'larni qo'shimcha xarj sifatida baholab va iloji boricha sohaga kamma mablag'lar ajratganligini ham aytib o'tishimiz mumkin. Aynan agrar siyosat hamda uning ekologik oqibatlari o'rganilgan davrda Markaz O'zbekistonda zo'r berib paxtachilik sohasini rivojlantirishga jiddiy e'tibor qaratilgan. Misol uchun 1946-1985 yillar misolida ko'rib o'tishimiz mumkin. Respublikada paxta hosili 5.5 barobar ortganligini ko'rishimiz mumkin. Chigit ekiladigan maydonlar esa 841 ming gektarga yetganligini aytishimiz mumkin. 20-asrning 50-80 yillarida markazning O'zbekistonga nisbatan iqtisodiy siyosatining asosiy mohiyati va maqsadi respublikadagi tabiiy boyliklardan maksimal darajada foydalanilgan dan iborat edi. 20-asrning 70-chi yillarining boshida O'zbekiston Markaziy Osiyo mintaqasining 1/3 qismi hududida 60% aholisiga ega bo'lib, sanoat mahsulotlarining 2.3 qismini qora qo'l terining 70, kanopning 100, ipakning 70, paxtaning 72%ini berganligini aytib o'tishimiz mumkin. Mana hozir slaydda ko'rsatilgan mana bu suratga e'tiborni qaratamiz. Bu suratda mana demak unutmangki, bizni o'sha ona tabiatimizga, atmosferamizga chiqayotgan o'sha zaharli tutunlar, demak insoniyat qo'li bilan yaratilyapti bu. Demak insoniyat qo'lida ekanligi. Biz bugun ona tabiatimizga tashlayotgan, demak ifloslayotgan bizni chiqindilarimiz. Mana bularning hammasi bugun ona tabiatimizga berayotgan zarar. Demak, uni oldini olish esa insoniyatning qo'lida ekanligi tasvirlanganligini ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi bobimiz O'zbekistonning janubiy hududlarida ekologik holat buzilishining salbiy oqibatlari. Sug'orish tizimi va tuproq unumdorligi bilan bog'liq muammolar. O'zbekistonda paxta yakka hokimligi sharoitida paxta maydonlarining uzluksiz kengaytirilishi, qishloq xo'jaligida an'anaviy agrotexnikaning buzilishi, ko'p miqdorda yangi yerlarning o'zlashtirilishi, agrar sohada zaharli kimyoviy moddalarning me'yoridan ortiq ishlatilishi. Buning natijasida esa biz bilamizki, aynan o'sha tuproq tarkibining buzilishiga olib kelganligini bilamiz. Mana shu mineral o'g'itlarning ko'p solinganligi natijasida aholi sog'ligiga zarar yetkazganligini bilamiz. O'rganilayotgan davrda O'zbekistonda agrar soha paxta yakka hokimligi qaror toptirish maqsadida rivojlantirildi. 1975-1985 yillarda respublikada 1 millionga gektarga yetgan aynan yer maydonlari o'zlashtirilganligi 1990 yılda ise sug'oriladigan yer maydonlari 1985 yılga qaraganda 1,5 baravarga ortganligini biz aytib o'tishimiz mumkin. Ikkinchi bobimiz sanoat korxonalari bilan bog'liq bo'lgan ekologik muammolar haqida biz aynan qishloq xo'jaligida kimyoviy moddalarning ayovsiz solinganligi, Sherobod tumanining ifloslantirildi, balki aholi salomatligiga ta'siri buning, aynan Sherobod tumanida Xitoy qishlog'ida yashovchi Rajab Bobo Pardayev bilan suhbatlashganimizda o'zining fikrlarini bildirgan edi. Aynan 1978 yılda Sherobod tumani Qodirov nomidagi safxoz ishchilaridan 2 nafar agronom, 4 nafar traktorchi va 6 nafar suvchi g'o'za maydonlariga geksoxloran preparatini qo'llash jarayonida zaharlanganligi. Shundan 2 nafari vafot etganligini bizga aytib berdi. Aynan o'sha ular bilan suhbat jarayonimizda. Mana bu suratga e'tiborni qaratamiz. Demak, bu suratda ham hatto ko'rishimiz mumkin. Ona sayyoramizga, demak, zaharli tutunlarning chiqayotganligi bizni o'sha chiqindilarimizni, demak, bizni dengizlarimizga, daryo bo'ylarimizga, sof musaffo, inson uchun eng kerakli bo'lgan suvlar bo'ylariga tashlab ketayotganligimiz. Buni sababchilari insoniyat ekanligini unutmasligimiz kerak. Biz aziz insonlar esa keling, ona tabiatimizni asrab avaylaylik. Uchinchi bobimiz aynan mustaqillik davrida O'zbekistonda ekologik holatni barqarorlashtirish masalalari. O'zbekistonda ekologik holatni barqarorlashtirish bo'yicha davlat dasturi va jamoatchilik harakatlari. Bizga ma'lumki, 2010 yilda
Biz müstakillikka erişganimizdan keyin 2010 yılda eko harakat şekillendi. Mana şu eko harakat şekillengenden keyin barcha viloyatlarimizdan deputatlar belgilab qo'yildi. Mana şu deputatlarimiz judayam katta ish qildi. Aynan Surxondaryo misolida olib qaradigan bo'lsak, bizning Surxondaryolik deputatimiz, olimimiz rahmatlik bo'lib ketdi. Abdurahim Qurbonov ustozimiz juda katta ishlar qildi. Mustaqillik O'zbekistonda xalq farovonligi, vatan taraqqiyoti, yurt tinchligi yo'lidagi keng ko'lamli ijtimoiy, siyosiy, sotsial-iqtisodiy o'zgarishlar, strategik islohotlar bosqichma-bosqich va izchil amalga oshirilmoqda. Mavjud boy tabiiy resurslar, atrof-muhitni muhofaza qilish bo'yicha zarur shart-sharoitlarni yaratish, barqaror rivojlanishni ta'minlovchi asosiy omillar sanaladi. Bugungi kunda bizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasida inson qadri eng qadrlanadigan davlatlardan biri bo'lib sanaladi. Inson qadri nima bilan bog'liq? İnsan kadri ekologiya bilan bog'liq. Demek biz bugün insan kadrini asrab avaylashimiz uchun ekologiyani asrab avaylashimiz kerak. Ona tabiatimizni asrab avaylashimiz kerak. Ona tabiatimizni asrab avaylashimiz uchun esa bugungi kunda biz bir nechta dasturlar qabul qilganligimizni aytib o'tishimiz mumkin. Mustaqillik davrida O'zbekistonda ekologik holatni barqarorlashtirish masalalarida aynan ekologik holatni barqarorlashtirishning asosiy yo'nalishlari, ijobiy o'zgarishlar va muammolar. O'zbekiston Respublikasi tabiatni muhofaza qilish bo'yicha xalqaro hamkorlikni milliy qonunchilik va xalqaro hamkorlikning konvensiyalari asosida tartibga solinadi. O'zbekistonning atrof-muhit muhofazasi doirasidagi milliy siyosati va mazkur masaladagi xalqaro hamkorligi mamlakatning ekologik salohiyatini saqlashga asoslangan. Ushbu maqsadda O'zbekiston Respublikasi 1993 yilda ozon qatlamini muhofaza qilish bo'yicha Vena konvensiyasiga 1995 yılda ise biologik xilma-xillik to'g'risidagi konvensiyaga, butun jahon madaniy ve tabiiy meroslarni muhofaza qilish to'g'risidagi konvensiyaga, 1997 yılda ise yo'qolib ketish xavfi ostida bo'lgan yovvoyi fauna ve flora turlari bilan xalqaro savdo qilish to'g'risidagi konvensiya, 1998 yılda ise yovvoyi hayvonlarning ko'chib yuruvchi turlarini muhofaza qilish bo'yicha konvensiya, shuningdek tabiatni muhofaza qilish bo'yicha hamkorlik sohasidagi qator davlatlar aro bilimlarga qo'shilganlik, bitimlarga qo'shilganligini aytib o'tishimiz mumkin ekan. Yana bu demak suratga e'tiborni qaratsak, demak har bir o'sha slaytimizga e'tiborni qaratadigan bo'lsak, har bir slaytimizda ona tabiatimizni asrab avaylash insoniyat qo'lida ekanligi haqida so'zlanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Biz aynan dissertatsiyamizni xulosa qismiga keldik. Dissertatsiyamizni asosiy xulosa qismini biz bir nechta xulosalarga bo'lib ajratib o'tganmiz. Birinchi qismida aynan Sovet hukumatı davrida ma'muriy buyruqbozlik tamoyili asosida yuritilgan iqtisodiy siyosat, tabiatni tamomila bo'ysundirish va undan ko'proq moddiy boyliklar undirib olishga asoslangan ekstensiv strategiya tabiiy muhit muvozanatini buzilishiga hamda qator ekologik muammolarning to'planib borishiga olib kelganligi haqida aytib o'tishimiz mumkin. Aynan men mana shu dissertatsiya mavzumini yoritish jarayonida barcha o'sha arxiv materiallarini ko'rish jarayonida aynan sovet tuzumi davrida tabiatni muhofaza qilishga bir tomonlama qaraganligi, tabiatni muhofaza qilish uchun yuzaki qarorlar qabul qilinganligini, tabiatni muhofaza qilish emas, balki o'sha paxta yakka hokimligini yuqori darajaga ko'rib, demak unutmangki, iqtisodiy sohani rivojlantirish birinchi darajaga yuksalganligini men o'z ishimni yoritish jarayonida ko'rganligimni aytib o'tishim mumkin. Xulosa tarzida yana shuni aytib o'tishimiz mumkinki, biz mustaqillikka erishganimizdan keyin mana bu yangi O'zbekistonimizni aynan 2022-2026 yillarda yangi strategik qonuniyatlarni qabul qilganligini aytib o'tishimiz mumkin. Aynan yashil maydon, yashil makon dasturini qabul qilinganligi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev o'zlari aynan bu dasturni qabul qilib, mana shu dastur asosida yashil jamg'armani shakllantirdi. Mana shu yashil jamg'arma shakllanganlaridan keyin esa barcha viloyatlar hokimlariga, barcha shahar, tumanlar hokimlariga 5 milliondan ortiq manzarali va mevali daraxtlarni aholiga bepul tarqatishni vazifa qilib belgilab qo'ydi.
Va shuni afsuski men alohida ta'kidlab o'tishim kerakki, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev mana shu aynan dasturda o'zi ishtirok etib, mana shu loyihada aynan o'zi ishtirok etib, aholi bilan, xalq bilan birgalikda 5 milliondan ortiq mana shu manzarali va mevali daraxtlarni ekishda o'zi tashabbus ko'rsatganlarini ham alohida ta'kidlab o'tishim kerak. Men mavzumni tugatar ekanman. Bitta xulosaga kelaman. Demak, bugungi kunda biz insonlar, biz yoshlar ona tabiatimizni asrab avaylaylik. Yangi O'zbekistonimizni toza, sof, ekologik muhit bilan davom ettiraylik. Shuning bilan O'zbekiston janubiy hududlarida ekologik holat va uni barqarorlashtirish shartlari mavzusi taqdimoti o'z nihoyasiga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.